Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Rishtondamiz, Chinorda, aka ukalar. Bittadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Kech bo'lishiga qaramasdan bizga Gentra mashinasi kelib qoldi. Ikkinchi pozitsiya, mexanika. Gentraga nimaiki kerak bo'lsa, hamma narsasi qilingan, aka ukalar. To'rttala balon yangi, to'rttala diska ajoyib diskalardan qo'yib qo'ygan. Stoplari ham mes stoplardan. Заводской gaz, metan. Тонировка ga ruxsatlari bor. Чехол larni ham zo'ridan taqib qo'ygan, aka ukalar. Salonni qaranglar. Полик larigacha шумка qilib tashlabdi. 57 ming yurgan mashinamiz. Orqada усилитель lar ham bor. Orqada усилитель larigacha qo'yib qo'yibdi, aka ukalar. 57 ming yurgan. Magnitofonlar original, видеорегистратор deysizmi? Bar, mar, усилитель orqada ekan. Xullas, hamma narsa qilingan ekan, aka ukalar. Pultlari bor, a? 906 pultlarigacha bor ekan, 909. Mashinani yonib turibdi, aka ukalar. Yurgani ham kam, unaqa ko'p yurgan emas, aka ukalar. Rishtonda turibdi mashinamiz. Nomerlarini qo'yib qo'yaman. Aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar, kelishib zo'r narxda qilib berishadi. 9000 dan tushib berishar ekan narxini, aka ukalar. Mashinani ko'rib maza qilinglar. Bittadan layk urib. Nomerlari pastda bo'ladi, aka ukalar, aloqaga chiqaverasizlar.